Azimov Alisher Abdurahmon o'g'li, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Mehr somsa bilan birga mehr tutgan, Bosim bobo balig'ini trend etgan, mehmonini jonidan joy solib kutgan Alisherjon Abdurahmon o'g'li bugun qutlug' bo'lsin barchaga siz tug'ilgan kun. Jizzax somsa balig'ini ko'tardingiz, xalqimizdan duo olib ko'kardingiz, ibrat olar farzand bo'lib yuksaldingiz. Hoji ota, hoji ona sizdan rozi, baland bo'lsin Bosim boboning parvozi. Jigaringiz Alimardon, Akmal, Gulhayo, farzandingiz Sultonbek, Soliha Zebo, ular bilan qo'shilishib yangi mullo, hammalari tabriklashga qilmish jazm. Yuzga kiring, akam Alisherjon Azim. Yurt o'g'loni asli shunday bo'lmoq kerak. Qo'l cho'zdimi ushlaganin yulmoq kerak. Doim yuzi yorug' bo'ling, shudir tilak. Tabrigim yo'llarman sizni etib qadr. Bu ash'or Ozodbek Iskanovdandir. Alisher aka, bo'ling hurmatda. Yigit qaddingizni hech egmasin hayot. Ota-onangiz duosi bilan omad tark etmasin sizni umrbod. Muxlislaringiz baxtiga doim salomat bo'ling. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.